keladigan bo'lsak, o salon deganda do'stlar, mana mashina. Chexollari bor, afshkalar bor. Mana bunaqa tepaga mana bunaqa kolonkalarni qo'yib, 131 ni ko'rdinglarchi? 1990-yil dedik aka. 1990-yilda ishlab chiqarilgan zil 131 do'stlar mana. Mashina turibdi bor, o'rtaga qo'yib qo'yibdi. Mashina вообще dahshat mashina. Dokumentlar qilib qo'yilgan ekan. Samosvalga dokument qilib qo'ygan ekan. Metan qo'yilmagan ekan. Ko'rdinglarchi 1988-yilda ishlab chiqarilgan bartovoyli gaz 53-ni mana bunday chiroyli qilib samosval qilib qo'yibdi do'stlar. Qani bir ma'lumotlarni berib yuboradigan bo'lsak, balonlari почти yangi balon qo'yib qo'yibdi orqaga aka. Oldiga, orqaga ham yangi balon qo'yibdi, 2 ta, 4 ta, 5 ta temir metallari bor ekan. Metan nechtalik ekan aka? 50 talik 5 ta temir metallari bor ekan mashinani. Mashinani orqa tomonidan ana ko'rinish xulosalari. Bu faqat yong'ochlar ekanda bort, ha? Bortlari yong'ochlarda. Baqi qaytadi orqasiga. Orqaga bemalol qaytadi. Yuk pik bo'lsa ag'darib, ko'tarib tushirishga. Balonlarga, kesak balonlarni aytib o'tdik. Aka, mana bu 2-qavatga katta shvillardan qo'yilgan ekanda, ha? Vash baqvatib qo'yilgan ekanda. Motorni vash baqvatib qo'yibdi. Mana qalinligidan qo'yib, shvillardan qo'yib do'stlar. Tagi o'zini ramasi. Salonlarga keladigan bo'lsak, o salon ekanda do'stlar, mana mashina. Chexollari bor, afshkalar bor. Mana bunaqa tepaga mana bunaqa kolonkalarni qo'yib, avdi sistemalari qo'yilgan. Mashinani avdi sistemalari bor ko'rinyapti degan umiddaman, rollarga, skorlarga chexollar qoplab qo'yilgan. Mana bunaqa eshiklar chexol bo'lgan, lelonlar bor, qo'lga tashlab qo'yilgan. Mashina Xudo xolasa kamketiga yo'q mashina deyishyapti. Hozir qolganini ham aytib o'tamizda. Aka, buni dokumentlari samosvalga bo'lganmi? Dokumentlarda muammo yo'qmi? Motor rasxodlari, xadovoylari, zadnimos korobkalarda ish yo'qmi? Hamma joy joyda. Olish kerak ekan, minish kerak ekanda gazni quyib. Gazni quyish kerak, minish kerak. Pulini nechta so'rayapmiz? 8000 dollar kami bor. Barterga variantga kelishaveramizmi? Faqat naqdga, faqat naqdga bemalol telefon qilib aloqaga chiqib kelish topib olishlaringiz mumkin. Aka, buni savdosi bo'lgan bo'lmaganmi? 7200 dollarga berilmagan, 7200 dollardan tepasiga bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Telefon nomerini qoldirib ketamiz, ha? 91 lik kodi bilan 148 75 15 akaga bemalol telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat, bozoringiz bersin, salomat bo'lasiz. Do'stlar. Do'stlar, navbatdagi zil 131 ni ko'rdinglarchi? 1990-yil dedik aka. 1990-yilda ishlab chiqarilgan zil 131 do'stlar, mana. Mashinani obshe polni ko'rinish holatlari. Oldirga. Oldini balonlari pachti ishlab qilgan 50% baloni 50% ekan. Aka, bu zavodski o'zini baloni mi oldi? Rasa katta-yu. Orqa balonlarga ham pachti yangi balon qo'yib qo'yibdi orqaga. Ikkalasi ham nar tomonda ham ko'rsatib o'tamiz. 2 ta, 4 ta, 5 ta plus bitta. Aka, kattasi 100 talik balonda. Qolganlari 50 talik. 5 ta 50 talik, bitta 100 talik bu tomonda. Mashinani mana orqa tomondan obshi ko'rinish holatlari. Mana mashina tomondan ham ko'rinish holatlari. Balonlar bu tomondagi ikkalasi ham yaxshi, u tomondagi ham yaxshi. Bu tomonda plus yana 100 talik temir metal bor. 2 ta 100 talik, 5 ta 50 talik temir metallari bor ekan. Salonlarga keladigan bo'lsak, salonlari chiroyli qilib mana bunaqa chexollarni qilib qo'yibdi, eshikka bu tomonga afshkalar qilingan, lelonlari bo'lgan. Kompressorlari ham bormi aka buni? Kompressorlari ham bor ekan, hamma joyi ishlaydi ekan. Tepaga audio sistemalar qilingan, kolonkalar qo'yib qo'yilgan. Qisqasi, mashinani maza qilib minadigan ekan do'stlar. Eshikka mana bunaqa chiroyli qilib zil 131 qilib qo'yibdi. Mashinani minuvchi kamlik qiladida bunga. Gaz ham quyish kerak, gaz, gaz, gaz. Ana do'stlar, mashina mosh hamma joy joyida. Ishlab turilgan mashina. Qisqasi, kamchilik yo'q ekan, o'zingiz aytib tashladingiz hamma so'raydigan narsalarimda. Hech balosi. Mashinani faqat gazni quyish kerak, olish kerak. Metanni ham bosib tashlabmiz, to'ldirib tashlabmiz tagini, metan balonga. 400 ta.
Pulunu neç pul soruyapız endi bunu? 15 bin dolar. Balant mas mı? Kami bor. Savdosi bo'lgan aka buni? 15 ming dollar kami bor. Nech pul ko'rdi aka? 12 ming ko'rdimi? Ha, 12.5 ga chiqdi. 12.5 ming dollardan oshibdi do'stlar. 12.5 ming dollarga berilmadi. 12.5 ming dollardan tepasiga bemorol telefon qilib aloqaga chiqib kelish sotib olishlaringiz mumkin. Aka mana oldi shu 131 da bo'yicha qolgan ekan-da risollar mana bu moslar, oldilar. Shu narginiki sal boshqacha bo'ladi 31lar, 30lardik. Ana do'stlar, hamma ma'lumotni berib o'tdik, pulini aytib o'tdik, telefon nomerini qoldirib ketamiz. 94lik kodi bilan 623 2328 akaga bemorol telefon qilib aloqaga chiqib kelishib bemorol sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringizni bersin, salomat bo'lasiz. Do'stlar, mana bu Zakon gaz 53 bor ekan, 1984-yil ishlab chiqargan bartovoy gaz 53-da samosval qilingan ekan. Bir ko'rdinglarchi, mashina turibdi, bor o'rtaga qo'yib qo'yibdi. Mashina вообще dahshat mashina. Haliglarga keladigan bo'lsak, ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, oldi balonlari pachta, oldi balonlari yangi ekan. Orqaga ham yangi balon qo'yib qo'yibdi 4ta. Nar tomonlarga ham 4ta, 2ta, 4ta, 5ta temir metallari bor 50talik mashinani. Qonni olib ham ko'rinish holatlari yon boshdan. Hozir orqa tomonlardan ham ko'rsatamiz. Mashinani orqa tomonidan ko'rinish holatlarini ko'rsizlar chiqani bir maza qilib. Mashinani menimcha ko'ramiz hozir. Havasga minadigan mashina. Bu tomondagi balonlar ham yangi balon qo'yib qo'yilibdi, temir metallar. Salonlarga keladigan bo'lsak, eshiklarda shifkalar bor. Chexollar qilingan ekan-ku, lelonlar bor. Bunaqa lelondan polk tikib qo'yilibdi. Mana asosini ko'rsatib qo'yayga. Audio sistemalar, kolonkalar, pioner kolonka qo'yilgan ekan-ku. Audio sistemalar bor, aytib turibdi. Mashina salonida kamchilik yo'q ekan, xudo xolasa. O'zida ham kamchilik yo'q. Ana bo'lmasa, ramada blokda yoriq yo'q. Ramada blokda yoriq yo'q, zadnimiz korobkada ovoz yo'q. Havo qilingan tormizlar. Ana bu do'stlar, mashina, ana signal. Mashina ekanda mashina. Turishib aytib turibdi-ku. Faqat endi pulini mashina qilmagan pulini. Pul ham qimmatda. Pul ham qimmat emas. Cho'ntak bob qilib aytdik-da 7000 dollar kami bor. Barter variant qilamiz. Faqat devoga barter bor. Variant yo'q. Yo'q, variant yo'q. Faqat devoga barter bor. 7000 dollar dedik-ku. 7000 dollar kami bor. Aka savdosi bo'lganmi? Sir bo'lmasa? Savdosi bo'lgan yo'q. Birinchisi bozori. 7000 dollar kami bor. Telefon nomerini qoldirib ketamiz, shu. 91lik kodi bilan 111 16 97. Akaga bemorol telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringizni bersin, salomat bo'lasiz. Ha do'stlar, bir ko'ringizlarchi. Do'stlar, zil 131 ni ko'ringizlarchi. Bayeni Zavodskoy turibdi. 1982 dedik-ku. 1982-yilda ishlab chiqarilgan. Mashina qayta jihozga dokumentlari bo'lgan ekan. Faqat tayyorlanmagan ekan, lekin dokumentlarni qilib qo'ygan ekan. Balonlari yaxshi holatda. Balon ishlaydi, hali. Hammasi ishlaydi. Balonlari yaxshi holatda, hali ham qo'sh mos. Hamma joyi joyida, qo'sh mos. Orqa tomonlari tayyorlanish kerakda, qisqasi ta'mir talab mashina do'stlar. Ta'mir talab mashina. Lekin dokumentlar qilib qo'yilgan ekan. Samosvalga dokument qilib qo'ygan ekan. Metan qo'yilmagan ekan lekin. Metan qo'yilmagan ekan. Mashinaning holati shu holatda. Salonlarga keladigan bo'lsak, salonlar lelonni bor ekan, chexollari bor ekan, tepalari ham, shukalari ham bor. Mashina yuradimi? Nahada yuradi. Mashina yuradi. Benzinda. Gaz qo'yilmagan. Metan qo'ysa bo'laveradi, ruxsati bor. Orqasi qayta jihozga samosval qurishga dokumenti bor. Hamma joy joyida ekan, faqat tayyor ekan, faqat ishlash kerak ekan. Tayyorlab olish kerak ekan, xolos. Mashinani mana ma'lumotlarini berib o'tdik. Mashina benzinda, gaz qo'yilmagan. Samosvalga dokumentlari bor, faqat samosval qilib olish kerak. Pulini nech pul deyapmiz? 7000 kami bor. 7000 dollar kami bor. Baland aytib qo'ymadikmi? Baland aytyapman, kelishamiz. Kelishamiz. Nech pul desam, 7000 dollar kami bor, lekin tog'ani o'zi ham aytyapti, baland aytib qo'ydim deb, lekin kami bor. Tog'a, bir savdosi bo'ldim bir marta. Nech pul bo'ldi?
5600 dollarga berilmadi. 5600 dollarga berilmadi. 5600 dollarning tepasiga bemalol telefon qilsalaringiz kelishsa bo'ladi. Hamma joyini aytib o'tdik, telefon nomerini qoldirib ketamiz. 90lik kodi bilan 550 5505 tog'aga telefon qilsalaringiz bemalol qanaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa olib kelishib sotib olishingiz mumkin. Rahmat tog'a, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Mana do'stlar, bemalol telefon qilib kimga qayta jihozga qayta ishlash kerak bo'lsa telefon qilib aloqaga chiqib sotib olaverasizlar. Do'stlar, ozginagina gazeli zillar chiqqan ekan, egalaridan ruxsat berganlarini olib videorolik qildik. Agarda videorolikimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, kanalimiz yangi bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib ketsangiz, bizdan chiqadigan videoroliklarni birinchilardan bo'lib ko'rasiz. Gazeli ishlarida, zillarda egalari ruxsat berganlarini oldik. Endi ruxsat bermaganiga nima deymiz? Hammaga sog'lik, salomatlik tilagan holda videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, o'zlaringizga ehtiyot qilingizlar.